Bizlerde asosiy mana şu endi sihir deb, sihirgar deb gapirmaymiz. Bizda odat bo'lgan bundaylarda folbin deb atashlik. Folbinlar baxshilardan deb atalinadi ba'zi diyorlarda. Asosiy mana shu folbin. Demek bu folbinlar eng yomoni g'oyibni gapiradi. Bo'lmagan ishlarni gapiradi. Odam bilishi mumkin bo'lmagan g'ayb narsalarni gapiradi. G'aybni kim biladi? Alloh. Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. Qur'oni Karimda Alloh buni ta'kidlab qo'ydi. G'ayb ilmi faqat Allohga. Buni hech kim bilmasligini Alloh Qur'oni Karimda o'zi mana marhamat qilib aytib qo'ydi. Astag'izu billah. Alimul g'aybi fala yudhiru ala g'aybihi ahada illa man ittada min rasul fa innahu yasluku min bayni yadayhi va min xalfihi rasada. Ya'ni Alloh taolo aytibdiki, u ya'ni Alloh g'oyibni biluvchidir. Bas u g'oyibidan biror kimsani xabardor qilmas. Faqat o'zi rozi bo'lgan, ya'ni tanlangan payg'ambarlargagina ikki dunyoni ba'zi sirlardan ogoh etadi. Bas u albatta Alloh har bir payg'ambarni oldida ham, ortida ham kuzatuvchi farishta yo'llar. Ya'ni ularga ham farishta yo'llab qo'yadi. Faqat payg'ambarlarni ba'zi birlarigagina Alloh bildirishi mumkin deyapti. Lekin g'oyib ilmini hech kim bilmaydi azizlar. Ana o'shuning uchun g'oyibga ishonib, g'oyibni bashorat qilgan odamga ishonish kerak emas. Odamlar aqlli, farosatli, o'qimishli, ziyoli bo'la turib, mana shu ishlarni qilishlikka o'zlari bilmasa, qilmasa-da ayollarga ruxsat berib qo'yibdi. Ko'proq bu narsa bilan ayollar borgan ham issiq sovuq qildirgan ham har xil biror bir narsalarni qigizdirib boshqalarga olib keltirayotganlar ham mana shular. Lekin men hozir sizga aytadigan hadis Imom Ahmad rivoyat qilgan hadis. Va bunday hadislar juda ham ko'p. Men o'ylaymanki, mana shu hadisni eshitgan bu yerdagi bugun har qanday namozxon agar shu ishni gap biroz befarq qilib turgan bo'lsa, bu hadisni eshitgandan keyin men iymonim komilki bugun albatta borib uyimizga buni ta'limini beramiz. Bermasak bo'lmaydi. Rasulimiz alayhissalom aytibdilar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladi. Imom Ahmadda. Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallohu alayhi va sallam. Rasulimizning gaplarini aytayapman azizlar. U zot shunday dedilar. Kimda kim sehr jodu qiluvchiga yoki fol ochuvchiga borib uning aytayotgan gaplariga ishonsa Muhammad alayhisalomga nozil qilingan narsaga kofir bo'pti dedilar. Astag'firulloh. Eshting bu gap qanchalik og'ir. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga nima nozil qilingan? Qur'on, Islom. Kim o'sha kohinga borsa, kim arrofga borsa, ya'ni folbinga borsa, va saddaqahu va uni tasdiqlasa, faqat kafir bima unzila ala Muhammad alayhi salatu vasallamga nozil qilingan narsaga kofir bo'ldi mutlaq. Ana shuni tavba qilmagin, tavba qilish kerak. Qanday qilib endi shu gapni eshitgan mu'min musulmon baxshiga, folbinga borishi mumkin azizlar? Men o'ylaymanki, kim qilayotgan bo'lsa, avval bilmasdan qilganlikka yo'yelik. Mayli bilmadik, ilmsizlikdir. Lekin bugun 14 asrdan beri aytilib kelayotgan haqiqatni yana qayta eshitib, payg'ambarimiz alayhi salot va sallamni sevgan ummat sifatida qandoq qilib endi biz shundan keyin ham ularni oldiga boramiz. Inshaalloh umidimiz bor. Bu ishlarni hammamiz birgalashib bartaraf qilamiz. Chunki o'sha folbinlarga borishligi, g'oyiblarga qandaydir bir narsalarga ishonishligi bu juda ham ko'p illatlarga olib keladi. Folni turi juda ham ko'p, fol ochishni. Yulduzlarga qarab fol ochadi. Kartalarga qarab fol ochadimi, qushlarga qarab fol ochadimi, boshqa narsalarga hammasi bitta bir xil, hammasi arrof deyiladi. Hammasi g'oyibni gapiryapti azizlar.
Oşun için bu narsalarga juda ham ehtiyot bo'lishligimiz kerak. Hatto bazı odamlar bor ekanki, o'sha munajjimlarning bashoratiga qarab o'zini ishini yo'lga qo'yadiganlar. Munajjimlarning bashoratiga qaraganda, men bugun tijorat qilsam ishim yurishmas ekan, men bugun qilmayman deydiganlar bor ekan. Bir odam kelib menga shuni aytdi. Men bittasi bilan katta bir tijoriy shartnoma qilmoqchi edim. Bugun borsam shartnoma qilmadi. Yo, bugun men shartnoma qilsam ishim yurishmas ekan, chunki bu najmlar bashoratida ko'rdim. Men aytdim, u odam bilan ish qilmang. Chunki arrofga ishonyapti. U imondan chiqib qoladigan. Ana shuning uchun biz nima deymiz, g'oyib bo'yicha azizlar? Bizni imonimiz nima deymiz? Allah'tan başkası hiç kim bilmeyin. Tevekkülne ala Allah. Allah'a tevekkül kılamız. Biz ötüp gitken işlerine pişeyman yiyip yığılıp yürümeyimiz. Şimdi ne oldu deyip. Kileceğini oylayıp dikkat vermeyimiz. Biz bugünümüz bile yaşayımız azizler. Bugün bizge Allah da Allah hayat verip durup. Ertegi ne buluşu Allah da özüge havalı. Hiç kimimiz bilmeyimiz ertegi ne buluşumuz. Hiç kim bilmeyin. Şunday ekan, nega biz Alloh bildirmagan bizlarga o'zi g'oyib ilmini o'zi berkitgan ilmni boshqa bitta ilmsiz johil o'sha shaytonni izdoshi bo'lib yurgan odamda gapiga kirib hayotimizni rejalashtirishimiz kerak. Ana shuning uchun ham azizlar, bundan juda ham hushyor bo'lishlik lozim bo'ladi. Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhu payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning jiyanlari Halifelerden biri aytadılar ki, folbin sihirgar hisoblanadi. Sihirgarlik ise kafirlik alomatlardandir dedi. Ana shuning uchun ham bundan biz juda ehtiyot bo'lishligimiz kerak. Sulaymon alayhi salatu vasallam davrlarida o'zi boshlangan. Biz buni alohida bir ijtimoiy tarmoqlarda bitta suhbat qilib ham gapirib chiqqanmiz. Alohida bu o'sha Sulaymon podshohligida Sulaymon alayhi salatu vasallamdan keyin Şeytan vasvasa kılgen ki bu Süleyman'da hemen işleri sihir, mucize emas degen gapni tarqatgan şeytan. Şundan keyin Allah Ta'ala sihir bilen mucizeni ajratishlik için osmondan ikkita farishtani tushirgan. Mana Alloh Qur'onda aytadi, mana vaqtini e'tiboridan tarjimasini ila o'qib beraman. Va Süleyman podshohligida şeytanlar, jinler aytgan narsalarga ergashdilar. Süleyman kofir emas edi, balki odamlarga sehr o'rgatadigan şeytanlar kofir edilar. Bobildagi Xorit va Morit nomli farishtalarga tushirilgan narsalarga holbuki u farishtalar biz faqatgina fitnamiz, ya'ni odamlarni aldab imtihon qilish uchun yuborilganmiz. Ba'z biz aytgan narsalarni qilib kofir bo'lib qolmadi demasdan turib hech kimga hech narsa o'rgatmas edilar. Xorit va Moritdan er xotinning o'rtasini buzadigan narsalarni o'rgandilar. Lekin ular, ya'ni yahudiylar, Allohning iznisiz hech kimga zarar yetkiza olmaydilar. Hech foydasiz bilaki zararli narsalarni o'rgandilar. Baqara surasining 102-oyat. Oyati karimada mana o'sha Xorit va Morit degan farishtalarni bu shaharga tushirib, ularga odamlarga sehr o'rgatishni aytib, sehr o'rgatishdan oldin ular bir gapni aytib o'rgatgan ekan. Sehr o'rgatamiz, lekin kofir bo'lasan. Shuni o'rganganlar, shu ishni qilganlar. Ana shu ishni qilganlar va ularning asosiy ishi er xotinning o'rtasini ajratish deyapti. Hozir ham asosiy folbinlarda ishi shu. Shu ishni davom etadi, shu er xotinning o'rtasiga tushishlik. A biz nima qilamiz? O'shalardan panoh so'raymiz. Istib qo'ydingiz, sotib qo'ydingiz, u deymiz, bu deymiz. Lekin hammasi mana shu dinimizga xilof bo'lgan ko'rsatmalar ekan azizlar. Bulardan albatta o'zimizni ehtiyot qilishligimiz kerak. Va yana bir rasulimizning hadislarini eslatib qo'yaman. Man ata arrafan fas'alahu an shay'in fasaddaqahu lam tuqbal lahu salatun 40 laylatan. Ravohi imomi Muslim. İmomi Muslimdan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam kim bir folbinga borsa-yu undan biror narsani so'rasa-yu va uning aytganiga ishonsa 40 kun namozi qabul bo'lmaydi, deyaptilar. Ana shuning uchun ham azizlar, biz bu narsalardan o'zimizni ehtiyot qilishimiz kerak. Men o'ylaymanki, bugun ozgina bo'lsa ham mana shu hadisni eshitgan har bir mu'min musulmon bu narsani oldini olishimiz kerak. Hammaga tushuntirishimiz kerak.
o'sha g'oyib ilmini o'rganishlikda noto'g'ri ekanligi, bu narsadan o'zimizni ehtiyot qilishligimizni aytib o'tishligimiz lozim bo'ladi.